Ushlab berib tur, avval. Va'da qilingan kun, va'da qilingan sovg'alar topshirish marosimi turibmiz. Mana o'sha 1200 ta jonglyor qilgan odamga sovg'a qilingan va'dalar, ya'ni Arsenal formasi va o'zi tanlagan krossovkani hozirda topshiramiz. Bu tarbiyalanuvchi Toshkent viloyat sport maktabi tarbiyalanuvchisi Yura. Yura 1200 ta jonglyor qildi. Videoni siz bemalol YouTube kanalimizda kirib tomosha qilishingiz mumkin. Arsenal formani hozir 2013-14 yilgi tarbiyalanuvchilarimiz jamoa sardori Yusuf topshiradi. Yusuf va Yura o'zi xohlagan mana krossovkalarni o'zi tanlab, сам выбирал, да, Юра? Это те кроссовки, которые ты хотел, да? Все по-честному было, да? Никакого обмана не было. Поздравляю тебя еще раз. Удачи. Желаю тебе в будущем стать великим футболистом. Ya, еще и anaqa mana original Nike носки lari bilan qo'shimcha плюс бонус. Давай, yana bir marta tabriklaymiz. Yura, так держать. Давай. Aziz. Ha, mana sovg'ani egasi topshirdi, va'da qilganidek. Поздравляю, давай. Qolganlarga ham omad tilab qolamiz. Sog' bo'linglar.